omadingizni bersin televizion o'yini g'oliblari ikki milliard so'mga aldandi qo'shilaman bunga lekin bitta narsa man o'zi video qilmoqchi emasdim ichimda aytdim ollohga solib qo'ydim instagram va telegram kanal adminlariyu rahbarlarni dedim sudlashib pudlashib o'tiraman deganim yo'q chunki xudo bor dedim bo'ldi yaxshiligi dedim lekin ko'p tarqalgani uchun man video qo'yaman dedim chunki mani yaqindan taniydigan muxlislarim bor hammasi bor o'shanig uchun endi bu narsaga qo'shilaman lekin orqada jahongir xo'jayev bilan dilimiy turibdi qo'shilmaganim nimaga bularni rasmini qo'ygan nimaga odamlar ham kommentariyada yozib yotibdi ha bular mмоsшенник unaqa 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 omadingizni bersin loyihasi youtubega kiramiz omadingizni bersin loyihasi o'n oltita soni efirga ketibdi jahongir xo'jayev nimaga o'ninchi sonida ko'rsatuvdan chiqib ketgan dilshod bilan nimaga chiqib ketgan ekan balkim ular ham o'sha pulga aldangandir balkim ularni ham pulini berishmagandir balkim odamlarga bermaganini ko'rib ko'rib qolib eh nima bu nima bu ko'rsatuvda urushib ketgandir balkim balkim deb mundoq fikrlab ko'rmaysizlarmi misol uchunda mayli odamlar shuncha odam mana misol uchun yozyapti yuztalab hammaga tarqalib bir bir yarim mingta odam g'iybat qilib yozgan man xudoga shukur deyman chunki hamma gunohlarim kechirilyapti hozir misol uchun har bitta gapirilgan gapirilgan lekin u yerda shunaqa narsa yozib tashlayapsizlar bilmasdan turib do'stlar anaqa qilib tashlamanglar o'zinglar qancha gunoh orttirasizlar oldin bilinglar nima endi bitta narsa hozir man hammasini aytib beraman endi bitta narsa mana shu instagram telegramga qo'ygan baribir akalar eshitadi bir biriga jo'natadi nechta sayt qo'ygan bo'lsa mana yani olloh uchun man sizlardan umuman rozi emasman ilohim qiyomatda javob beringlar sababini aytaman nimaga bizani rasmimizni qo'yganinglarga balkim like zo'r yig'ilsin Like zo'r bo'ladi mana shu ikkalovini qo'ysak deb qilgandirsizlar balkim deyapmanda de. lekin bitta uz newsga rahmat omadingizni bersin sahnasini qo'yibdida de. omadingizni bersin mana shu titerni yozgan lekin qolganlar nima qilyapti bizarni rasmimizna montajlar qilib firibgarlar birbololar deb yozyapti bu nima uchun biza bilamizu youtubeda shok xabar bir balolar yozadi odamlar просмотр bo'lishi uchun layk bo'lishi uchun shu bolani yuzini ishlatsak давай qo'yamizde zo'r пrоsmотр bo'ladi deb qilishgan balki unaqa qilishmagandir lekin ko'rsatyapti shu mana boshqa luboyni ham ochsanglar mana misol uchun mana misol uchun mana boshqa kanal mana ko'ringlar montaj qilib anaqa qilib qilishganda ko'ryapsizlarmi endi o'qiymiz bu yoqda man savdo belgisi yaxshi man savdo belgisi hamma narsani yozishyapti man savdo belgisi shunaqa qildi man sa lekin jahongir xo'jayev degan narsalar yo'q 13 sonida farg'ona viloyatida istiqomat qiluvchi deyapti ho'p kelinglar YouTube ga kiramiz omadingizni bersin 13 soni qani Tak. 4 soni sakkizinchi sonigacha turibman 12-soni. Mana soni yo'qman men 12 sonda Men nechinchi songacha bor ekanman sakkiz mana bu buyog'i chiqmayapti demak sakkizdan keyin to'qqizdan keyin uyog'ida yo'qmi mana o'n to'rtinchi sonla men yo'qman boshlovchilar almashib ketdi nimaga nimaga degan savol javoblar bo'lishi kerakku endi mana man sizlarga aytaman do'stlar xullas xuddi o'sha nechta odam pulini olmagan kabi men ham pulimni olmaganmanmirvohit aka qani u qachon yozibsan jahongir o'n to'qqizinchi avgustda assalomu alaykum mirvohit aka tuzukmisiz qani bitta teshitaylikchi temiroqit akani so'ramoqchi edim qolgan оплатаsi qanaqa bo'ladi nima bo'ladi Bera olasizmi anaqa ketgunimcha qolgan pul nima bo'ladi berolasizmi deyapman man jahongir mayli anai tortinib ey qani berdim ham man ham bu yoqda nima deyapman aka menimcha bo'lmaydi shakl, pulni nazar tutyapman hozir zo'r tvda anonsini ko'rdim buni yozyapman boshlovchilar almashgan manga endi bir og'iz aytishmaganiga boshlovchi almashganiga man xafa bo'ldim keyin o'zi chiqib ketmoqchi edim man o'zim ham chiq olmayman deb aytmoqchi edim deyapman nimaga mani pulimni berishmadi kekinchidan misol uchun har xil o'sha ko'rsatuv syomka qilinyapti bir ikkita odamlar kelyaptida mani oldim kelyaptijahongir mani konditsionerimni berishmadi deyapti lekin boshida berilgan n o'z ko'zim bilan ko'rgan berishmadi deyapti keyin man aytyapman chaqiryapman mirvohit aka man sizlarni ancha yildan beri bilaman man boshlovchi bo'lganim bu chetda odamda emas Men to'g'ri boshlovchi vazifasiga olmaydi sovg'alarni berishi. va man televideniyada aytyapman men savdo belgisidan deb beryapman to'g'ri deyman, lekin deyman, mundoq oddiy qarasak insongarchilikdan qarasa, sovg'asini bermasang noto'g'ri-yu, desam yo'q jahongir sovg'asini biz hozir mana bunaqa задержка bo'lib qoldi sovg'asini beryapmiz o'zlarida nimadir muammo bo'libyapti qaysidir sherigi pulini yeb ketgan nimadir katta muammosi bo'ldi ularning. a keyin men aytdim bo'ldi dedim man bu yerda aralashmayman dedim dedimda mana o'zim ham chiqaolmayman beshinchi sentyabr ko'ryapsilar chiqaolmaydi chiqqan ko'rsatuvlarimni hisob kitob qilib olsak men man dyapman endi o'zim mana ishlarim bilan ularni tashlayman yangi tochka ochaman. Xullas, men o'zim o'zimni ham bilaman bo'ldi men siz aralashmayman 9 sentyabr sor o'qimayapti buni ham o'qishmagan beshinchi sentyabr o'n ikkinchi sentyabr o'qishmayapti o'n oltinchi sentyabr o'qishmayapti yigirma beshinchi sentabr assalomho'qishmayapti aka man aytdim mayli dedim alloh uchun kechdim bu pullardan dedim kerak emas menga bu pul dedim sababini aytdim nimaga bunaqa deganimni Men surishtirib prokuraturalargacha chaqirishdi shu bermaganman endi yozib berdim Men boshlovchiman men zimmamga olmaganman mani kelishuvimda faqatgina boshlovchilik qilingan deb yozib berdim bilsamgina nimaga kechganman, endi bular yaxshi insonlar yomon insonlar, chunki bular oldin boshqa ko'rsatuvlarni ham qilishgan xuddi shunaqa kapital shou sizlar bilgan mashhur kapital shoularni qilishgan bilsam bularni bitta sherigi ya'ni dillerlardan pul olib tovarni chiqarmaganda pulni uxlatib qochishgan yo'q bo'lib qolgan a mana bu o'rtada turgan bular bular bechoralar pulsiz qolib ketganmi bu buyoqda o'yin ketib bo'lgan bo'lgan cho'ntakda pul bo'lmagan bo'ldi keyin o'yinni to'xtatishgan misol uchun bu natijalargacha bo'lgungacha man е ketib bo'lganman tushunyapsizlarmi man o'ni insonda ko'rsatuvni tark etganman chunki meni ham pulim cho'zildi e dedimda keyin o'zim ishlarim ko'paydi de, ko'paydida e, chiqmayman, et lekin shuni ham o'qishmadi lekin menga bir og'iz aytihganida men xafa bo'ldim. bir og'z manga aytishmadi meni o'rnimga boshqa boshlovchilar boshlovchilarnichiqari ko'iglar o'ninhisondan keyin boshqa boshlovchilar chiqqan chiqarib yuborishbdi ular ham ancha olib borishdi ular bilan gaplashganda qalay qalay aytsam e, yo'q bo'lyapti bo'lyapti dedi keyin gaplashganda ular aytishdi mana shunaqa ularda muammo bo'lib qoldi ko'rsatuv yopildi hozir ularda tergov ishi qo'zg'atilgan Bechara bolalarni aldashdi tuhunyapsizlarmi shunig uchun har bitta narsani muhokama qilishdan oldin bilinglar nimaga unaqa narsa bo'ldi nima uchun bo'lyapti u misol uchun man savdo belgisi nima bo'ldi o'zlarini nimadir mana pроблемаlari bo'lgan oshani uchun tap taptaq yoza mоsшенniklar bular shunaqa bunaqani deyishdan oldin bilasizlar qancha gunoh orttirdinglar misol uchun mani dilimga tegmaydimi tegyadida mayli olloh bor shu telegram kanal instagram kanal yuzimni qo'yib bemalol tortissam bo'ladi shu yuzimni qo'yganiga bemalol tortsam yuzimni qo'yib mana bunaqa qilgani uchun man вообще rozi emasman просто endi ichimdagini aytib qo'yaman shunaqa gaplar do'stlar yana nima deyman endi misol uchun man besh ketmaganim tarafi mustangi mustangaham shunaqa qattiq xafa bo'lganman mustangi o'rtog'imni urib olganda ey ishonasizlarmi yigirmata kanal vaqti kelsa ming dollarga ham post qo'yishmaydi iltimos qilsang ham yigirmata kanal jahongir avariya bo'libdi jahongir bir balo bo'libdi unaqa unaqa den ko'ryapmand ey o'zbegim deyapmanda shunaqami deyapmanda bir ikkitasiga telefon qilyapman o'chirib yuboringlar unaqa emasku deyapman ku bu deyapmanda yo'q hech kim o'chirmayapti lekin men kosmosga pizza chiqarganmiz eshitganmisizlar ko'pchilikda ko'rmaganlar ham bor kosmosga pizza chiqarganmiz ziyodilla degan bitta bola bilan tasavvur qilyapsizlarmi hech kim qo'ymadi pul berib qo'ydirtirdim 300, 400 to'rt dollar qo'yinglar olam shui yangilikku qo'yilsa hech kim qo'ymaydi lekin anu sanga qanaqadir shum xabar bo'lsa nima durlar bo'lsa tez tarqalib unaqa unaqa bo'ladi yuzlaringni qo'yib tashla unaqa emasda yaxshilab o'qinglar oldin kommentariya yozishdan oldin telegram instagram kanallari ham qo'yishilardan oldin yaxshilab o'rganib chiqinglar uni. ko'ringlar yozyapsizlar o'zinglar o'n uchinchi sonda buni sonda berilmagan deb misol da u yerda chiqmaganman-ku, misol uchun balki past sonlarda ham berilmagan berilmagandir misol uchun man unga лично man javobgar emasman o'shanig uchun an hmchiqib ketdim an man xuddi sizla kabi man ham mana pulimni olmagan bolaman mana mana sizlarga ko'rsatyapman mana smslar ham o'qilmagan nechta boshqa sheriklarga ham yozganman telefon qilsam mana haligacha mana o'chiv bo'ladi mana haligacha hali telefon qildim nimaga ko'tarib qolsa aytmoqchi edim aka sizni kasringizga man shunaqa bo'ldim deb aytmoqchi edimda endi misol uchun sizlarni ishinglarga misol uchun man ham sizlardan pul ham olmadim man ham misol uchun anaqa qildim deb shunaqa bo'ldim deb yozdim telefon qildim ko'tarishmadi qilamiz mana o'sha şey, avgustdan beri o'chiq mana chaqirilayotgan telefon bo'ldi o'chiq xuddi sizlar kabi shu endi mani boshqa gapim yo'q nima deyman hammaga ishiga rivoj bu videoni man nimaga sizlarga o'rnak bo'lsin har bitta narsaga tap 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 deb yozib tashlash kerak emas o'zi man to'g'risi reaksiya bildirmayman deyotgi dim bitta kanal qo'ygan ekan bildirmayman deyot dim keyin qarasam hamma qo'yib tashlayapti jim tursa manga ta tarifimga yozishyapti yeb qo'ygansan de unaqa qilib qo'ygansan de dilshod bunaqa qilgande deb yozyapsizlarda dilshod ham pulini olmagan so'ranglar bir so'm pulini olmagan ikkalamiz shunda ketganmiz bir birimizga qarab qolganmiz jo'xon aka nima qilamiz aka degan man aytaman bo'ldi kechi yubor o'sha puldan deganman qara hozir bular mana bunaqa ahvolda ekan qamalib ketaydigan darajada ahvolda ko'ryapsan sharoitini qo'y nima qilasan yaxshiligi shu dedim shu pulni olib nima qilasan demak yaxshiligi hikmati bor dedim bu video ham yaxshiligi bu bo'lgan narsalar ham yaxshiligi просто man aytmoqchi bo'lganim telegram instagram kanallari sal o'ylab qo'yinglar ko'ringlar misol uchun birov norizo bo'lib qolmasin u bo'lib qolmasin bu bo'lib qolsin kommentariylarn ham o'qib olman odamlar ham yozaveryapti yaxshi ichida ikkita uchta iymonlilari bo'ladi yozib yozibturb bilib yozinglar u qilinglar bu qilinglar yozayotganlar borda ha mashaynik bir balo ollohdan qo'rq ichiga kirsam suralar olloh haqida narsalar qo'yyaptia lekin mana bu yerda g'iybatni misol uchun g'iybatni ham gunohi juda katta do'stlar bilmasdan mana shuncha odam nima qilasizlar endi nima qilasizlar mana man sizlarga haqiqatni aytdim Men u yerda umuman не при чем одамn ham pul olmaganman dedim nima qila qilaman endi ichi nima to'g'ilayolasizlarmi yozganinglarni to'g'irlay olmaysizlar vaqtni orqaga qaytarib bo'lmaydi shunaqa men ham xuddi shunaqa do'stlar men ham o'sha kelib menga manga omadingizni bersin loyihasi bor deb kelgan odam men birga real hid qilganman ko'rsatuvni u bola zo'r odam mirvahit aka yaxshi odam ilohim mirvahit mashina Alloh sinov berdi yaxshi o'tib oling man sizlarni yomonlab anaqa qilmoqchi emasman man savdo belgisini oldimga kelib turib jahon ukam chiqib ber unaqa bunaqa har bitta ko'rsatuvinga pul beraman dedi ikkita ko'rsatuv o'tdi pul berishmadi uchta o'tdi pul man mayli yurv olsin ozgina shu ko'rsatuv dedim ikkita uchta ko'rsatuvda odamlarga sovg'a ber o'z ko'zim bilan ko'rdim misol uchun qolganida bularda mana bunaqa tars muammo bo'ldi bitta sheriga delefn uxlab ketdi hamma hozir ularda juda ahvol yomon do'stlar Shuning uchun ularga nima desa bo'ladi duo qilinglar undan ko'ra hammasi yaxshi bo'lsin ular ham специально kelib turib nima birovni aldayman deb ko'rsatuv qilmaydi Men har doim ko'rsatuv qiyotgan bitta ish boshlayotganda men tanimagan bilmagan odamim bo'lsa men qilmayman Men boshlovchi men maman boshlovchimanu pulimni olib yuraversam bo'lardi Yo, men surishtiraman o'shanda a aytganman aka men bu mana bu xotin mana bunaqa deyapti desam "Yo, ukam beramiz 90 kun ichida mana bunaqa xat qildik beramiz Bizda ahvol mana bunaqa yaxshi bo'lib ketadi xudo xolasa" deb yurgan bolalar shunaqa yaxshi dam olinglar do'stlar bugunga yetarli o'sha hamma kanallarni telegram kanal instagram kanalar atmetka qilib qo'yinglar ko'rishsin mana sal bo'lsa ham vijdon qiynasin shunaqa kayfiyat zo'r biza davom etamiz ertaga xudo xohlasa repetitsiyam bor uxlash kerak hammanglar yaxshi dam olinglar sizlarni yaxshi ko'raman sog' bo'linglar salomat bo'linglar ishinglarga rivoj charchamanglar